obuhavanı harela. Pereval hududida Alp Motors'da testiga kelganmiz. Kurşilam 3 yarım ton yükdi. Ko'tarib tushirib yerdan ana shu narsa. Videoga ulgurmay qoldik. Men sizga pastda qaysi videoda qo'yganimizni ko'rsatib berishimiz mumkin. Videolarni olib turib sizlarga ko'rsatib beramiz. Motorli ko'rsatib bora yaqinroq. 3 yarım tonnani mana shu obuhavada haydab ko'rsatib berdi. Tirik etgan yo'l motor shunaqaning kuchliligidan yerni ko'rsat. Muz yer, muz havoda pastdan tippay ko'tarilyapti 3 yarım tonna yuk bilan. 80 benzin quyilgan. Benzin umuman tanlagan yo'q. Ikkinchisi bo'lsa, haydi. Tonnali samosvol 3 yarim tonna yukladi. 3 tonna 600 tosh yukladi-da. Ob-havoni qaraylim. Va